Opa, tinchlikmi o'zi? Ha, jiyaning o'qiyman deydi. Hozir sharoit yo'q desam, dadam rahmatli tirik bo'lganda o'qitardilar deb arazlab chiqib ketdi. Voy, choy tugabdi, o'tirib turinglar. Men hozir damlab kelaman. Voy, ukajonlarim, ey! Xo'sh, nima qilamiz? Men yangi mashina zakaz qilib qo'yganman. Hozir unaqa sharoitim yo'q. Men ham bolalarimni xususiy maktabga berganman. Keyin chet elda institut o'qimoqchiman. Hozir kuchim yetmaydi. Hozir hammaga qiyin-a? To'g'ri. Siz chet elda o'qitmoqchiman dedingmi? Zo'r. Eslaringdami? Ota-onamiz o'tgandan keyin 3 ta aka-uka chirqirab qolmasin deb, mana shu opam o'qimadi. Ishladi. Eshigimiz to'la yaxshi joylardan sovchi kelganda bizni deb oila qilmadi. Kech turmushga chiqdi. Bizga ota o'rnida ota, ona o'rnida ona bo'ldi. Endi uylanib bitta xotin 4 tadan bolani boqishga yetgan kuchlaring bittagina jiyanimizni o'qitishga yetmay qoldimi? Aka, Gap tamom. Sen opamni eshiklarini almashtirib, polni uyni remont qilib berasan. Men jiyanimizni o'qitaman. Sen jiyan oyoqqa turguncha polni ro'zg'orni bo'yningga olasan. Aka, men chetda ishlasam ro'zg'ordan qanday xabar olaman? Bahona qilma. Men ota-onamizni qabriga qimmat tosh qo'ydirmoqchi edim, aka. Ukalar, hozir ota-onamiz tirik bo'lganlarida ularni qabrlariga tilla tosh olganimizdan emas. Mana shu mushtipar opamizni kosasiga bir-birda go'sht solganimizdan xursand bo'lgan bo'lishardi. Ukalari uchun o'z bolaligidan voz kechib, ikkinchi onaday bo'lgan opalarimiz omon bo'lsin deganlar bitta like bosib qo'yamiz. Eng yaqin insonim o'zingiz opa.